بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة نمازدكين تشكين كوشالا لرز حير خلو يربنس كوشالا نترى لك مرحب كبير نقوشت كوزلار قوانسن بغن جمعة نمازي İsraf haqida bo'ldi, ko'p joylarda eshitgan bo'lsak kerak. Isrofni turlari, moddiy, ma'naviy isrof borligi haqida ham imomlarimiz to'xtalgan inshaalloh. Isrof haqiqatda har bir narsada bor. U xalq mavli davlatda bo'lsin, xalq insonning kuch-quvvat, moddiy kuch-quvvatida yoki ma'naviy, fikriy quvvatida bo'lsin. Isrof bor. O'sha isrofni bilib, undan saqlanish musulmon odamning xulqi hisoblanadi. O'sha mubazzirlar shaytonning do'stlaridir degan oyatda o'sha isrof qiluvchilarni Qur'oni Karim salbiy sifat bilan va alaykum assalom. Salbiy sifat bilan zikr qiladi. Alloh taolo qilayotgan ishlarimizda isrofdan saqlanishimizni har bir qilayotgan faoliyatimiz manfaatli, foydali bo'lishligini Alloh taolo nasib qilsin. Hozir bekor yuribman, o'zi bekorki ozgina oyoq chigal yozishlik uchun ko'chaga chiqdim. Ba'zi savollarga vaqti bor birodarlarimiz uchun javoblarni berib ketay dedim. Ba'zi savollar bordi, bizda masalan Telegram kanaliga keladi. Savol umumiy bo'ladi yoki ba'zida berayotgan odamning tarafidangina aytiladi. Nariga ikkinchi taraf bo'lmaganligi uchun javob berish imkoniyati yo'q. Masalan, bir kishi savol beryaptilar, aytyaptilarki, biz yaqin o'rtog'im bilan biznes qilyapmiz. 5000 dollar pul tikkanmiz. Shariat bo'yicha qilyapmiz, muzoraba shartnomasi. Pul tikkan odam zarar qilsa pulga, mehnat qilgan mehnatga kuyadi. O'sha pulga deyapti, bir mashina olib 7000 dollarga nasiyaga, vukupkaga sotganmiz. Mana shuni deydi, avval 5000 ni chiqarib olib, keyin foyda bo'lishamizmi yoki foydani boshida ham bo'lishib ola qolamizmi? Deyaptilar-da. Bu savol shar'iy nuqtai nazardan, ya'ni iqtisodiy faoliyat yuzasidan juda ko'p yana savollarni yuzaga chiqaradi. Qanaqasiga 5000 bir kishi tikadi-da, ikkinchi tomonga nasiyaga sotadi-da, uchinchi tomon qanaqasiga pul tikmasdan mehnat qiladi bu yerda. Nima mehnat qiladi? Va shartnomalar tuzilishida hali savdo tugamasdan turib foydani bo'lishlik. Bu ham shubhali narsalardan. Shuning uchun mana shunaqangi savollarga umumiy ma'noda javob berib qo'yish kerak. Umumiy ma'no nima? Iqtisodiy masalalarda shariatni o'ylagan, qiladigan biznesini, sharoitini yaxshi, ya'ni nihoyalanishini, barakotli bo'lishini xohlagan musulmon ishdan oldin biror ahli ilmni oldiga borish kerak. Ilm egalarini oldiga borsa, sherigi bilan billa boradi, nima qilish kerak? U shartnoma muzoraba mirosdan yoki u shartnoma sherikchilikmi, murobahami, uni kelishtiradi, o'sha asosda keyin shartnomani amalini qiladi. Shartnomani yozib olishadi va shu bilan ishlari muvaffaqiyatga uchraydi inshaalloh. Ishni qilib qo'yib yoki hali qilmasdan ijtimoiy tarmoqda ba'zi savollarni nisbiy qilib berilsa, javob to'liq bo'lmaydi. To'liq bo'lgan taqdirda ham ikkinchi taraf bo'lmaganligi uchun javobdan ko'zlangan asl maqsad yuzaga chiqmaydi. Shuning uchun iqtisodiy masalalar, oldi berdilar, birovning mulki birovga tegishli bo'lish ehtimoli bo'lgan masalalarda albatta ikki taraf ahli ilmlarning oldiga borish kerak. Ularning oldida ikkala tarafning gapini eshitish kerak va shu asosda masalani hal qilish kerak. Oldi berdilarda ba'zan bir kishining bir kishidan qarzi bo'ladi, misol uchun, yoki bir kishining bir kishidan olishi bo'ladi. Shunda ahli ilmlarni yoki shu masalani biladi deb bilgan odamlarni oldiga borishadi-da, masalani umumiy qilib berib, keyin men falonchiga pul to'lamasligim kerak ekan, asli qarzmas ekanman deydi. Nimaga desa, falonchi domladan eshitdim deydi.
Ha domla ikinci tarafı çakırmadı mı desa yok deydi. Mana shu noto'g'riligini o'zi shu. Birinchidan u domla unaqa demagan bo'ladi o'zi aslida. Mana bu odam pulini bermaslik uchun xiyla qilib, makr qilib aylantirish uchun qilayotgan bo'ladi. Ko'p o'rinlarda shunga o'xshagan narsalar bor. Oldi-berdi masalalarida albatta ikki tarafini gapini, mulohazasini o'rganish kerak. Ikki tarafdan chiqqan gapga ko'ra bitta majlisda keyin holatga qarab masalani yechimini chiqarsa bo'ladi. Yana bir birodarimiz savol beribdilar. Men ancha be'tibor qopman u savolga. Savol Maqal ibn Yasor radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Bu rivoyatni Imom Ahmad, Imom Termiziylar rivoyat qilishgan. Maqal ibn Yasor radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kim ertalab tong ottirganda A'udhu billahi s-sami'il alimi minash shaytanir rajim deb 3 marta aytsa va uni orqasidan Hashr surasining oxirgi 3 oyatini o'qib qo'ysa, o'sha kuni vafot topsa shahid bo'ladi. Unga bir qancha, hozir soni esimda yo'q, bir qancha farishtalarni vakil qilinadi. U farishtalar uning nomiga salovat aytib turishadi. Kech kirganda shu ishni qilsa xuddi shundoq bo'ladi" degan hadis. Mana shu hadis sahihmi debdilar. Hadis istilohi to'g'risida ham bizda haligi odamlarning o'zini fikrida shakllangan, mantiqiy shakllanib qolgan tushunchalar bor. Misol uchun zaif hadis desa kuchsiz ekan, quvvati yo'q ekan, amalga yaramaydi degan tushuncha bor ba'zilarda. Sahih hadis ekan desa quvvatli ekan, kuchli ekan, zo'r hadis ekan, shunga amal qilamiz ekan deb o'ylaydi odamlar. Amal islom shariatining amaliyoti bu faqat sahih va zaifning o'zigagina chegaralanib qolmagan. Ba'zi holatlar bor, ba'zi ulamolar zaif degan hadis boshqa bir ulamolarning nazarida sahih bo'ladi. Ba'zi ulamolar sahih degan hadisni boshqa ulamolar zaif deb uning zaifini topgan bo'ladi. Bu mavzu muhaddislarning ishi. Uni amalga olish olmaslik mavzusiga, masalasiga ulamolar halol harom masalasiga tegishli bo'lsa, boshqacha aqida masalasiga tegishli bo'lsa, yana ham qattiqroq shartlar. Endi targ'ib o'xshagan, ibodatga o'xshagan, bir kishini ihsonga, xayriyatga, ya'ni sadaqotga buyuradiganga o'xshagan masalalar bo'lsa, bunda biroz yengilroq, o'ta zaif bo'lmasa, unga amal qilishlikka boshqa shartlarni qo'yishgan. Hozirgi hadis shunaqangi targ'ibga tegishli, ya'ni rag'bat qiladigan hadislar. Imom Termiziy bu hadisni rivoyat qilganlar va rivoyat qilganlardan keyin hada hadisun g'oribun deganlar. La na'rifuhu illa min hadha al-wajhi degan ilova keltirganlar davomida hadisni. Bu hadis g'arib hadisdir. Buni faqat mana shu yo'l bilangina bilamiz. Boshqa turuqini, boshqa rivoyatni, roviylarini topolmaganmiz degan gapni gapirganlar. Muhaddislarni hadisga bergan ta'riflaridan Imom Termiziyni alohida xususiyatlaridan bittasi ham shu. Hadisni rivoyat qiladilar-da, orqasidan hada hadisun sahih yoki hada hadisun zaif, hada hadisun g'orib shunga o'xshagan gaplarni gapirib qo'yadilar. Bu g'arib hadis nima? Ya'ni desa, roviylar ichida bir roviy bor, o'shagina hadisni rivoyat qilgan. Buni infrodam deyishadi, yakkalanib qolgan. Roviy o'zi yakka rivoyat qilgan bo'ladi. Shu ma'noda shu g'ariblik ma'nosida hadisni biroz zaif hukmi borligini aytishgan. Zaifligiga sabab sifatida roviylarning ichida Xolid ibn Tuhman degan odam bor. Yoki Tuhman yoki Tuhman degan odam. Xolid ibn Tuhman degan zot o'tgan roviylardan. Bu kishini Ibn Ma'in aytgan ekanlarki, umrining oxirida 10 yillikda muxtalit bo'lib qolgan, ya'ni hadislarni aralashtirib yorardi. Ungacha sahih bo'lgan, ungacha siqa bo'lgan roviy sifatida ishonarli roviylardan bo'lgan Xolid ibn Tuhman. Eslab qo'ysangiz, hadis istilohlarida kerak bo'ladi. Bu hadisni rivoyat qilgan o'sha zaifligiga sabab bo'lgan shaxslardan bittalari shu. O'zi zaif odam emas, faqat yosh keksayganda umrining oxirgi 10 yilligida hadislarni aralashtirib qo'yadigan bo'lib qolgan ekanlar. Abu Dovud lekin Ibn Tuhman haqida fikri yaxshi bo'lgan ekan, yaxshi inson, solih inson degan ma'noda baho aytgan ekan. Umumiy xulosa shu: zikr qilish, ya'ni
A'udhu billahi s-sami'il alim minash shaytonir rojim zikrlardan. Boshqa rivoyatlarda kelgan. Bu o'sha Tavba surasida A'udhu billahi minash shaytonir rojimdan tashqari mana shu bilan boshlashligan ba'zi ulamolardan rivoyat sifatida kelgan. A'udhu billahi s-sami'il alim minash shaytonir rojim deb baro'atun deb Tavba surasi o'qiladi. Bismillah aytilmaydi. Xo'p, shu ma'noda bu zikr bor. Uni ortidan Hashr surasining oxirgi 3 oyati ba'zi rivoyatlarda Asmoil husnolar ichida, ya'ni Alloh subhanahu va taoloning ismi azami yashiringan oyatlar degan rivoyatlar bor. Albatta, uni o'qishlikda manfaat bor. O'qisa afzal bo'ladi. Rivoyatda kelgan va'dalar g'ayb va'dalaridan. Biz nima qilamiz? Targ'ib ma'nosida buni qilishlikka ruxsat bor deymiz. Maqal ibn Yasar radhiyallohu anhu'dan qilingan o'sha hadisni savobidan umid qilib amal qilsak inshaalloh bo'laveradi. Umumiy xulosalar bugun sal qisqaroq gapiray dedim, ozgina yurdik. Man bu Versal degan to'yxonaning oldiga keldim. Versalni bilsanglar kerak. Versal qurilishi tarixi, bizda bo'lgan hodisalardan ba'zi odamlar xabardordir. Xullas, Versal bu Yevropada, Fransiyadagi o'sha eng mashhur Ludovik 7-mi qurgan katta saroy nomiga qurilgan to'yxonani oldidamiz. Xo'p, yana bitta savol bor edi. Agar 5 minut vaqtimni ajrata olasam, balki unga javob berib qo'ysak bo'ladi. Hozir. Xo'p. Xatna. Xo'p. Eskulbey 77 Sardor degan profildan. Assalomu alaykum ustoz. Xatna qilish haqida batafsil aytib bering iltimos debdilar. Xatna masalasi to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Imom Muslimda, Imom Buxoriyda va boshqa bir qancha hadislarda fitrat hadislari kelgan. Ashrum minal fitrati minal fitrati al istinshoq wal madmada kabi yoki xomsun minal fitrati Buxoriyda kelgan hadislar. Mana shu hadislarni hammasini yig'ib ulamolar aytadiki, fitrat bu inson tabiatiga muvofiq bo'lgan, inson tabiati ko'taradigan, sog'lom tabiat uchun odob ma'nosiga ishora qiladigan amallarni fitrat deyiladi. Fitrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamgacha ham, odam alayhi salatu va salomdan to bugunga qadar insoniyat, ya'ni gigiyena sifatida amal qilib kelayotgan amallarga fitrat deyiladi o'zi. Shundan bittasi soqolni o'stirish, mo'ylobni qisqartirish, og'izni mazmaza qilish, istinshoq qilish va shulardan bittasini xatna ham deyilgan. O'sha ashrum minal fitrati, xomsun minal fitrati, 10 fitratdandir, 5 fitratdandir degan hadislarni turuqlari, ma'nolari har turli kelganini o'rganib ulamolar aytadiki, Imom Navaviy aytarkanlarki, Muslimni sharhida fitratni aniq bitta sanog'i yo'q. Sanoq turli xil. Nima uchun buni 10 5 deyilgan desa, shularni fitratdan deb sanab berishgan xolos. Faqat shu bilan kifoyalanadi deyilmagan. Umumiy ma'noda shu tirnoqlarni qisqartirish, tuklarni olish, og'izni mazmaza qilish, burunni istinshoq qilish, xatna qilish. Bu erkaklarga nisbatan xatna, ayollarga ham ba'zi urflarda, arab mamlakatlarida yoki Afrika mamlakatlarida qilinadi. Bu urfiy vaziyatga qarab bo'ladigan narsa. Undan tashqari tirnoqlarni aytdik. Keyin barosimlar deyiladi. Insonning bukiladigan a'zolarining o'sha bukilgan joylarida suv yetmay qolish ehtimoli bor. O'sha joylarga suvni yetkazib turish kerak. Bugungi gigiyena nima deyapti? Antibakterial sovun bilan yub turish kerak deydi. Masalan, qo'ltiq ostilari, tirsak oldilari, oyoqni yo tizzaning orqalari, shunga o'xshagan barosimlar, suv yetib borish ehtimoli qiyinroq bo'lgan joylarni yuvish ham fitratdandir deyilyapti. Mana bu hadis islom ummatining madaniyat borasida, gigiyena borasida ham islomni inkor qilayotgan odamlardan ancha ko'hna ekanligini, ancha peshqadam, peshvo ekanligini dalolat qiladi. Ba'zi dahriylar o'sha o'rangan ayollarimizni ustidan kulib, "Men bularni singari
gigiyena, anti gigiyena hayot kechirmayman degan edi bitta Turkiyada yuradigan Charos degan dahriy. Dahriya. Ateistxon. Ateistxonim, ya'ni. Shunaqa deganda men aytgan edim, siz bir kunda necha marta betingizni, yuzingizni yuvasiz desam, u bir kunda 2 marta yuzimni yuvaman deyapti. Bir kunda 2 marta yuzini yuvishligi uni tushunchasida gigiyena. Gigiyenaga amal qilish ekan. 2 marta yuzini yuvsa. Namozxon ayollarimiz, namozxon qizlarimiz kuniga 5 mahal yuzini yuvadi. Nafaqat yuzini, oyog'ini ham yuvadi. Demak, musulmon namozxon ayollarimizni oyog'idan ko'ra san dahriyni yuzing nisbatan kirroq ekanda dedim mantiqiy bir o'xshagan javob edi. Bular dahriylarning tushunchalari islomning asl mohiyatini o'rganmagan yoki o'zining inkor teoriyasi bilan islomga nisbatan qaysarligini qo'yib olgan odamlar bo'ladi. Asli islom mana ashrum minal fitra hadisini o'rgansak, odam alayhissalotu vassalomdan beri insonning gigiyenik narsalarga amal qilib kelayotganini ko'rish mumkin. Misvak ham fitratdan, tishni tozalash. Tishni tozalashlikni zamonaviy ko'rinishini Yevropa 100 yil, 150 yil endi bo'ldi. To'g'ri ishlab chiqishda biz qolib ketdik. Lekin odam alayhissalotu vassalomdan to bizgacha yoki payg'ambar alayhissalotu vassalomning davrlaridayoq misvakni shu qadar ishlatardilarki, ba'zan farz bo'lib qolarmikin deb xavotir ham qilishardi degan gaplar bor. Mana shu narsalarni bilish kerak. Fitrat islom ummatining eng ya'ni faxrlansa arzaydigan xabarlaridan shularning biri erkak o'g'il bolalarni xatna qildirish. O'g'il bolalar xatna qildirish ham sunnat, fitrat inson tabiati ko'taradigan amallardan. Bu fitratni tark qilishlik insonning gigiyenik ma'noda ham va hayotida ham unga nisbatan zararlarni keltirib chiqish ehtimoli bor. Alloh taolo bu ishlarimizga o'zi quvvat bersin. Bitta mana Hasanboy Yusupaliyev degan birodarimiz tuyani siydigini dorilik uchun ichish masalasi ustida savol ko'p uchrayapti debdilar. Bu savolga men alohida suhbat qilganman. Imom Buxoriyda kelgan hadis bu. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalom o'sha bir jamoa 5-6 kishi bo'lsa kerak, jamoa odamlar Madinaga kelib musulmon bo'lishadi. Musulmon bo'lib Madinada yashab turishgan paytlarida kasal bo'la boshlashadi. Qorinlari ishib, o'sha jigarlarida muammo paydo bo'ladi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vassalom sadaqa tuyalari boqiladigan chekaroqqa chiqishlikni va o'sha tuyaning suti bilan peshobidan aralashtirib ichishlikni buyuradilar. O'shatta davolanishni buyuradilar, ya'ni. Va ular borib xuddi shunday davolanishadi va tuzalishadi. Keyin tuya bonni oilasini o'ldirib, tuyalarni olib qochib ketadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ularni musla qilib qasos olganlar va muslani shu yerda to'xtatganlar. Mana shu hadisda tuyaning bavli to'g'risida hadis kelgan va ulamolar aytadiki, bu sunnatda kelishligidan tashqari jahiliyat tabobatidan biri hisoblangan. Jahiliyat tabobatidan biri. Mana hozirgi o'zbek segmentidagi tushunadigan tilda gapirsam, misol uchun deylik, hozir ichki kasalliklari bor odamlarga omonxonaga boraylik desa, omonxonaga borib, omonxona suvini ichib kelish tushuniladi. To'g'rimi? Omonxonaga boriladi, omonxonada alohida shunaqa suv bor, energetik suv. Ya'ni bu vitaminlik qandaydir moddalari, alohida moddasi bor, suv bor. Shundan ichib kelish tushuniladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning davrlarida Madinai Munavvarada shunday kasalliklar yuzaga chiqsa, tuya bonning huzuriga boringlar, o'sha tuyaning sutidan, bavlidan davolanib kelinglar degan, xuddi pansionatga o'xshagan, borib sanatoriyaga o'xshagan davolanadigan joy bo'lgan. Buni o'sha davrning tabobatiga ko'ra payg'ambar alayhissalotu vassalom halokatga uchrayotgan, o'limi aniq bo'lib turgan, boshqa davosi bo'lmagan odamlarga buyurganlar. Buni hammaga ommatan buyurmaganlar. Shundan kelib chiqib Hanafiylar aytadiki, tuyaning bavli najosat, qachon u joiz bo'ladi desa, tibbiyot o'sha tuyaning bavlidan ko'ra boshqa davo yo'q bu kasallikka, shuni ichmasang o'lasan desa, keyin unga muboh bo'ladi deyishadi. Va albatta buni tuyaning bavlini xohlagan odam xohlagancha olib ichavermaydi. Albatta buni
o'zining tibbiy, ya'ni miqdorlari bor. Qancha sutga qancha undan qo'shiladi. Buni o'zini miqdori bilan qilinadi va buni tibbiy ma'noda butun dunyo tan olgan Ibn Sino o'zining Al-Qonun fit tib asarida Bobul Abval degan, ya'ni alohida bavullar bobi deb bob ochgan. O'sha bobda tuyaning bavullari ichida, hamma bavullar ichida Najib ismli tuyaning bavli eng manfaatli bavul degan. Bunga Yevropa ham ya'ni inkor hali qilgani yo'q. Laboratoriyik urinishlar bilan, ya'ni praktika asosida bu tuyaning bavli mana shu bavul, mana shu odamlarga shunaqa kasallik keltirib chiqaradi degan ilmiy raddiya yo'q. Ya'ni Ibn Sinoni hali rad qilishgani yo'q. Aksincha foydalanishyapti. Mana hozirgi kundagi dorilarning, dori texnologiyasi, dori sanoatiga e'tibor qarasangiz, dorilar ichida najosat qo'shilmagan dori sanoati yo'q. Mezim, cho'chqani bir qanday oshqozoni ostidagi moddadan qo'shiladi. Yoki kreatin degan modda cho'chqaning miyasidan olinadi. Ilonning unisidan olinadi, ho'kizni bunisidan olinadi degan bir qancha ya'ni tibbiyot sohasida bunga o'xshagan narsalar bor. Tibbiy asosda isbotlansa, uning zaminiti, ya'ni o'rinbosari bo'lmasa, buni olishlikka o'sha bemor odamga ijozat beriladi. Bunaqa mavzularda hadisni olib, hadisga javob bera olmaydigan sodda musulmonlarimizni ustidan kalaka qilayotganlarga biz hadisni ilmiy asosda biladigan odamlarni yo'naltirishimiz kerak. Mana buni ilmiy asosi bor va bu ma'noda musulmonlar boshi egikmas. Boshimiz tik. Hadis sharifda kelgan gap sahih, o'ta sahih hadis. Hadisni inkor qilaman degan besunnatlar bekorlarni 5000 tasini aytibdi. Biz bu hadislarni jonimiz tanimizda bor ekan himoya qilamiz. Har qanday ma'noda, har qanday vaziyatda islom asoslarining g'oyasi maydonda g'olib ekanligini iymon keltirganmiz va bu ma'noda islomga amal qilish masalalarida Alloh subhanahu va taolodan umid orzu qilamiz, dunyoda amal qilib oxiratda yuksak darajaga erishishlikni niyat qilamiz. Umumiy ma'noda shu. Demak, tuyaning bavli haqidagi xulosalar shulardan iborat. Bugun shu suhbatimiz. Hozir 3-tacha savollarga javob berib qo'ydik. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'zi nusrat ato qilsin. Yurtimizda bo'layotgan islom musulmonlarga tegishli amallarda Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Ro'mol masalasida, hijob masalasida muslima ayollarimizni urinishlariga zafar bersin. Dushmanning qo'lida ya'ni ularning manfaati uchun ishlab qolishlikdan Alloh taolo bizlarni asrasin. Bo'layotgan vaziyatlarda inshaalloh yaxshilik bor. Bir sizlarga xush xabar berib qo'yay. Inshaalloh yaxshilik tomonga yurish ehtimollari bor. Biz yaxshilikka yursa ham, yaxshilikka yurmagan taqdirda ham musulmon sifatida buni yaxshilik deymiz. Alhamdulillahi robbil alamin musulmonmiz. Iymonimiz asosida albatta musulmonlar g'alaba qilishiga ishonamiz. U g'alaba biz ko'ramizmi, ko'rmaymizmi, u muhim emas. Bizga muhimi iymon tomonda, islom tarafda turishlik. Inshaalloh ro'mol masalalari, hijob masalalari ham yaxshilikka hal bo'lishi ehtimoli bor. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatida bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.